Nafaqat hozirgi kunda, balki vafotidan keyin butun dunyo tan olgan bastakorlar Antonio Vivaldi va Antonio Dvorak umrining oxirigacha qashshoqlikda yashab, qashshoqlikda vafot etishgan. Statistik ma'lumotlarga qaraganda bu bastakorlar bizning zamonamizda tug'ilganda jahonning eng boy bastakorlar bo'lishar ekan. Nachora, bu bizning qo'limizda emas. Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi videorolikida sizning e'tiboringizga eng qiziq va kulguli 7 ta ma'lumotni taqdim qiladi. Jahonga o'zining detektiv asarlari bilan tanilgan Agatha Christie'ning ilk kitobi sanalgan Stylus'da sodir bo'lgan sirli hodisa asarini bir emas, 6 ta nashriyot bosib chiqarishni qat'iyan rad etgan. Eng qizig'i shuki, u mashhur bo'lib ketgandan keyin aynan o'sha nashriyotlarga "Meni shu kitobimni falon nashriyot bosib chiqaryapti" deb yangi asarini ko'rsatib, keyin nashrga bermay olib ketar ekan. Mana kasal. Dunyo bo'yicha eng ko'p sotilgan sarguzasht asarlar reytingida 4-chi o'rinda turadigan Herman Melvillening Moby Dick kitobi muallif tirikligida 50 tagina nusxasi zo'rg'a sotilgan xolos. Uning o'limidan keyin esa bu asar misli ko'rilmagan yutuqlarga erishdi. Shu o'rinda o'zini hammadan yaxshi ko'radigan Fransiya qiroli Ludovik 16-chini bir hikmatli gapini keltirishni lozim topdik. Garchi uni boshqa shunday gapi bo'lmagan bo'lsa ham. O'lgandan keyin noming mashhur bo'ladigan bo'lsa, unda to 200 yilgacha o'lmay turib keyin o'lgan yaxshi. Vampirlarning eng sevimli darsligi sanalgan va inson ruhiyatiga ta'sir o'tkaza oladigan Dracula romanining muallifi Bram Stoker bir kuni bolalar uchun 40 dan ziyod kichik hikoyalar yozib, nashriyotga olib boribdi. Keyin nashriyot rahbarlari unga qarab, "Nega bolalarga rahmingiz kelmaydi?" degan ekan. O'zbekistonlik buyuk adiblardan biri Usmon Nosir xotira bobida nafaqat sobiq Sovet ittifoqida balki butun dunyoda o'ziga xos rekord o'rnatgan. Afsus, bu paytda Ginnesning rekordlar kitobiga yozilish ittifoq odamlari uchun o'ta mushkul bo'lgan. Endi faktni aytamiz. Usmon Nosir Pushkinning Bog'chasaroy favvorasi asarini rus tilidan o'zbek tiliga tarjima qilib, nashriyotga olib borayotganda yo'lda qo'lyozmani yagona nusxasini yo'qotib qo'yadi. Tasavvur qiling, Usmon Nosir nashriyotga bir o'zi borib, yoddan butun bir asar tarjimasini aytib chop qildiradi. Mana adib. Chol va dengiz romani uchun Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan Ernest Hemingway'ga shogirdlari shunday savol berishibdi. Nima uchun birgina baliq ovini shuncha cho'zdingiz ustoz deb. Shunda Ernest Hemingway kulib shunday javob beribdi. Sizlar ham meni yonimga qatnayvermasdan roman yozsanglar, cho'zishni o'rgangan bo'lardingiz. Cho'zilgan va uzun narsa albatta natija beradi. Mana javob. Bastakor Mozart eng shoq kishilardan bo'lganligi sir bo'lmasa kerak. Bir kuni Mozart xotini bilan arazlashib yurganda, xotini uning yoniga kelib, musiqani qo'yib turing iltimos. Siz uchun nima qilsam mendan xafa bo'lganingizni unutasiz, degan savol beribdi. Javob sizni juda hayratlantiradi, ishoning. Mozart xotiniga qarab, bir kulib bersang bo'ldi, degan ekan. New Yorkning Times nashriyoti 1906-yilgi sonlaridan birida Douglas Frederickni Amerika yozuvchilarining yuzi degan maqola chop etibdi. Buni o'qigan amerikalik yozuvchi Mark Twain "Nima, yuzimiz shuncha xunukmi?" degan ekan. Turfa olamni kuzatib boring. Bundan-da kulgili ma'lumotlar oldinda.